salom sizlar bilan ozimjon yo'ldoshev bir soatda treyder bo'lish nomli videoyimizning mobil versiyasiga xush kelibsiz ushbu videoda qanday qilib telefon orqali uydan chiqmasdan turib birjaga forex birjasiga kirish unda registratsiyadan o'tish va evet, treyder bo'lish bosqichlarini pul tashlash, chiqarish verifikatsiya jarayonlarigacha barchasini sizlarga mana shu bitta videoda tushuntirishga harakat qilaman Bunchalik qiyin emas bizga demak eng avvalo registratsiyadan o'tish uchun bitta yaxshi telefon kerak bo'ladi judayam bir oddiy smartfon bo'lmaydi qiynab qo'yadi sizni shuning uchun yaxshi smartfoningiz bo'lsa nur ustiga a'lo nur ishingiz tez bo'ladi va oson hal qilasiz demak sizda yaxshi kompyuter yo'q lekin telefon bor yoki siz kompyuterni uchun tushunmaysiz telefon orqali registratsiya qilmoqchi bo'lsangiz demak aynin bu video siz uchun yana eslatib o'taman bizning saytimizda ya'ni, tamam. bizni, yani forexbusiness.uz sayti yoki mana bu forek sirlari nomli telegram kanalimizda ham mana bu qo'llanma bor ya'ni youtube kanalimizda ham bor ya'ni bir soatda treyder bo'lish degan video bor agar sizga kompyuter versiyasi kerak bo'lsa shuni ko'rib olishingiz mumkin yoki siz ushbu videoni youtubeda ko'rayotgan bo'lsangiz video ostiga qarasangiz o'sha e, kompyuterdan registratsiyadan o'tish videolari ham bor yoki saytimizdan yoki mana bu telegramdagi forek sirlari kanalimizdan olishingiz mumkin va undan tashqari Iı, bu yerda ssilkа bor ya'ni registratsiyadan o'tish uchun demak ishni boshlaymiz birinchi qiladigan ishimiz mana biz keldik forexga qiziqib qoldingizda nima qilishni bilmayapsiz demak sizga eng oldiy instruksiya kerak mana shu qo'lingizdagi video sizga instruksiya bo'la oladi va biz birjaga kirmoqchimiz aynan forex birjasiga forex birjasiga kirish uchun bizda bizga yaxshi broker kerak bo'ladi hozirda yetakchi brokerlardan forex klub brokerini tavsiya qilaman o'zim ham ishlayman shuning uchun biz forex klub brokerdan foydalanamiz mana shu telegram gruppamizda yoki okay, mana bu forex biznes nuqta uz saytimizda siz forex klub brokerdan registratsiyadan o'tish uchun mana bu yerda maxsus ssilka topishingiz mumkin ya'ni go libertex deb boshlanadi oxiri ellik uch ellik olti bilan tugadgan mana shuni ko'chirib olsangiz ham bo'ladi yoki mana shuni ustiga bosib turib registratsiyadan o'tishni boshlaymiz ushbu уникальный ссылка sizga birdaniga o'sha brokerni saytiga kirish o'sha yerdan registratsiyadan o'tish va eng kam spredli bonus olish mumkin bo'lgan hisob ochish uchun promo yo'naltiradi ya'ni siz forex klubni saytiga kirib qaytadan nima bossa, bosak bosarkanma deb o'ylab o'tirmaysiz mana bizni yo'naltirdi yoki siz brauzer oynasini mana bu adres yozadigan yertiga o'tib turib ana shu yerga ham yozib kirishingiz mumkin misol uchun men google hromedan kirdim misol uchun siz google chrome emas us brauzerdan kirmoqchisiz yoki yana bir operadan kirmoqchisiz o'sha brauzerga kirasizda mana bu adres yozadigan yertiga xuddi ana shu ссылкаni встаvitь qilib shunday starti bossangiz xuddi o'sha yerga yo'naltirib qo'yadi sizni xohlang ustiga bosib o'ting xohlang silkani kopiya qilib tashlang farqi yo'q asosiysi o'sha silka orqali o'tsangiz bo'ldi endi registratsiyani boshlaymiz mana bu yerda biz kiritadigan uchta muhim ma'lumot bor bu yerga demak birinchi o'rinda kiritadiganimiz elektron pochta kiritishimiz kerak ikkinchisiga parol o'ylab topishimiz kerak va uchinchisida telefon raqam kiritishimiz kerak shu yerda e'tibor beriladigan narsa bor ya'ni birinchi pochtani kiritayotganimizda siz avval ushbu brokerdan registratsiyani o'tmagan bo'lishingiz kerak bo'ladi yoki o'sha siz yozayotgan pochta aynan o'tmagan bo'lishi kerak bo'ladi misol uchun men avval registratsiyadan o'tgan pochtani yozadigan bo'lsam agar mana bu yerda nima chiqib qoladi mana данный adres elektronniy pochta уже рegistrvan turibdi ya'ni bu avval registratsiyadan o'tgan deyapti shunday holat bo'lsa nima qilish kerak bunday holat bo'lsa siz boshqatdan gemaile tochka com saytiga kirib yangi pochta ochishingiz kerak buni telefon orqali qilsangiz juda yam oson mana bu gemaile gmailni programmasiga kirasiz telefonda hammasida bor ya'ni googlening gmail ilovasida ana shunga kirib hozir buni ham ko'rsatib ketaman mana ochilmagan bo'lsa yoki brot akkaunt avvalgi akkaunt ochilgan bo'lsa shu ustiga bosasizda o'tib turib mana bu yerda dобавить akkaunt qilasiz mana bu yerdan googleni tanlaysiz va mana shu yerdan keyingi oynaga o'tganda bu yerdan sozdat accountni bosib nimaga o'taverasiz registratsiya oynasiga o'tib olasiz hozir bu yerda pin kod sizda so'ramaydi menda shunchaki pin kod qo'yilgani uchun so'rayapti ya'ni o'zingizni nomingizga boshqa bir pochta ochib ola olasiz siz qachondir adashib libertex programmasi o'rnatib uni registratsiya qilib qo'ygan bo'lishingiz mumkin mana bu Man yerda soзdаtь akcountni bosish kerak sozdatь akcaunt dilya s mana bu yerda ism familiya keyin pochta nomi va hokazo to'ldirilaveradi buni bilmasangiz endi elektronniy pochta ochish degan videoyimizni telefon variantini yoki kompyuter variantini ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi siz qachondir libertex programmasini o'rnatib yoki forks klubga adashib -ki kirib registratsiyani qilib qo'ygansizu endi to'g'ri hisob ochish uchun bizni videoni ko'rib foydalanyapsiz bunda nima qilish kerak bunda siz o'sha yangi pochta ochib olasiz agar telefon raqamingiz ishlatgan ishlatilgan bo'lsa telefon raqamini ham boshqa boshqa qilsangiz bo'ldi shu bilan o'zi kifoya qiladi ya'ni telefon raqamini boshqa qilasiz va pochtani boshqa yozasiz va o'zingiz nomingizga ochsangiz ham bo'ladi lekin yo'q meni nomimga bir nechta akkaunt ochilgan degan shubha bo'lsa sizda unda siz o'zingiz emas biror yaqin insoningizni misol uylangan bo'lsangiz xotiningiz yoki akangiz ukangiz ota onangiz nomiga yozsangiz ham bo'ladi faqat sizda o'sha odamlardan pasportini rasmini olish yoki pasportini mana selfi qilib ushlab turing o deyishga sizni haligi qurbingiz yetadigan insonlar bo'lishi kerak demak endi registratsiyadan o'tishni boshlaymiz registratsiyadan o'tish uchun demak bu yerga nima yozamiz elektronniy pochtani yozamiz mana yozdik keyin parol o'ylab toping dedi bu yerga parol o'ylab topamiz ya'ni istalgan ya'ni o'zingiz eslab qoladigan birorta so'z yozasiz kamida 8 ta harfdan 8 e, ta belgidan va sonlari va harflardan iborat bo'lgan e, nima bo'lishi kerak parol elektronniy pochtani yozdik parol o'ylab topdik telefon raqamini kiritdik bo'ldi mana bu yerda pitichka yo'q bo'lsa shu yerga pitichka qo'yib qo'y, ya'ni men 18 yoshdan oshganman voyaga yetganman degan yana shu yerda eslatib o'taman voyaga yetmaganlar siz agar hisob raqam ochayotgan bo'lsangiz o'sha o'zingiz yaqin insoningiz nomiga och yana u ko'chada ulfat bo'lib yuradigan o'rtog'ingizni nomiga ochib qo'ymang nimaga desangiz ertaga pasport kopiyasi kerak bo'ladi verifikatsiyada pul yechayotganlarda yoki uni viza kartochkasi kerak bo'ladi xuddi shunaqa muammoga yo'liqmaslik uchun eng yaqin insoningizni yoshlar hali voyaga yetmagan bo'lsa ota onasi eng yaqini bo'lsa ota onasini nomiga ochish tavsiya qilaman yoki e, ukangiz akangiz qisqasi oila a'zoyingiz bo'lsa u qaysidir <laughs> amakivachchangiz mahallangizdagi qo'shningiz shunaqa odamni nomiga ochib yurmang chunki ertaga hujjat kerak bo'lsa faqat hujjatini o'zini ham topdingiz a deylik selfi qilib ber yoki o'sha odam telefon raqam telefon qilamiz olsin degan broker <laughs> sizga verifikatsiya jarayonlarini <laughs> tasdiqlashni so'rab <laughs> qolsa qiynalib qolasiz shuni e'tiborga oling demak hamma dannini to'g'ri to'ldirganimizdan keyin зарегистрировать счет tugmasini bosamiz mana xudo xohlasa hozir registratsiyadan o'tish jarayonimiz yakuniga yetadi forex klubga mana bu telegramda qoldirgan silkamiz yaxshi tomonlari uchtasi birda ya'ni siz birdaniga ham registratsiyadan o'tib kabinet ochasiz lichniy kabinet. ikkinchisi ham eta Trader tor uchun hisob ochasiz beshinchisi ham demo ham libertex degan forex klubni o'zini maxsus programmasi uchun ham hisob ochasiz ya'ni to'rttasi birda ekan ya'ni forex klub bu brokerni nomi libertex bu buni ikkinchi nomi ya'ni libertex degan o'zini platformasi bor meta trederga o'xshab ketadi sal boshqacharoq ya'ni ular o'zlari programmislarga pul berib yasatgan ya'ni u stanдартный MetaTrader treder emas lekin boshqacharoq Xo'p, mana biz registratsiyadan o'tdik registratsiyadan o'tganimizni tekshirish uchun pochtamizga o'tamiz gmailga kiramiz agar siz brauzer orqali kirayotgan bo'lsangiz e gmailga qanday kirishni bilmayotgan bo'lsangiz gmail.com deb kiraverasiz ana o'shanda to'g'ri kirib o'sha pochtangiz login parolini tersangiz bo'ldi sizni yani pochtangizni ichiga olib kirib qo'yadi demak hozir pochtani tekshiramiz va registratsiyadan o'tdikmi yo'qmi bilib olamiz ho'p mana biz registratsiyadan o'tibmiz mana bizga forex klubdan xat kelgan ochib ko'raman mana добро пожаловать va libert ya'ni forex klub va libertekt degan so'zlar ikkalasi bitta ya'na siz bu ikkita narsa ekan deb o'ylamang demak mana siz registratsiyadan o'tdingiz deb mana login parol yuboryapti bu meta trader to'rt uchun mana bunisi demo bu реальный hisob uchun mana login parol bergan server ko'rsatyapti pastida mana um, demo hisob uchun ko'rsatyapti va mana bu yerda ham yana xat bor ekan mana birinchisi mana xush kelibsiz siz, siz registratsiyadan o'tdingiz degan mana ikki marta jo'natibdi bitta xabarni qisqasi mana biz registratsiyadan o'tdik pochtamizga xabar keldi tabriklashim mumkin endi nima qilamiz endi yana boyagi brauzer oynasiga qaytamiz endi biz libertex saytiga kirishimiz kerak libertex ya'ni forex club saytiga kirishimiz kerak forex klub saytiga kirish uchun nima qilamiz endi biz hamma yerdan chiqb ketamizda o'sha chrome brauzerini o'zini ochamiz hozir mana men kroumga kiraman kroumga kirib turib forex klubni saytiga endi o'zimiz отdelьно kiramiz nima uchun chunki biz registratsiyadan o'tdik biza akkauntimiz bor biz shunchaki saytga kirsak bo'ldi mana forex klub saytiga endi telegramdagi ssilkamiz orqali emas forex bunday deb kiramiz fx klub nuqta org deb kiramiz fh klub nuqta org, .org desak bu forex klubning rasmiy sayti bo'ladi ya'ni bosh sahifasi mana shu fx klub nuqta org deb kirsak to'g'ri biz o'sha brokerni saytiga kiramiz boyagi mana bu telegramda ko'rsatgan ссылkam orqali unda biz faqat registratsiyadan o'tish uchun bir marta ishlatamiz esingizdan chiqmasin bu telegramdagi ssilkani yoki saytdagi yoki video yok yok ostidagi ssilkani bir marta ishlatamiz ana undan keyin biz brokerni saytiga fx club nuqta org deb kiramiz hozir kirib o'sha registratsiyadan o'tgan paytimizdagi login parollarni kiritib kabinetga kirib ko'ramiz hozir internet salgina yomonligi uchun xo'sh mana nihoyat forex klub saytiga kirdik kirganimizda bu yerda mana yozib qo'ygan ushbu broker haqida qisqacha ma'lumot berib ketaman ushbu broker to'qson yettinchi yildan beri ishlaydi ishonchli yaxshi brokerlardan e, pul yechishda eng yetakchi desak bo'ladi viza karta elektronniy kosheloklarga sekundda pul yechadi uzog'i bir soatda pul qo'lingizda bo'ladi boshqa brokerlarga o'xshab uch kunlab yetti kun o'n kunlab ishlab turmaydi va eng kam spredli eng kam komissiyali zo'r broker e, mana nimalar bor mana to'lov tizimlari veb moniy visa har xil tizimlardan bemalol to'lovlarni qilish chiqarish mumkin brokerni yaxshiligini ishlagan ishlash mobaynida o'zingiz ham bilib olasiz men o'zim ishlaganim uchun shuni tavsiya qilaman va bonus olishingiz imkoniyati ham bor demak endi bu saytga kirib biz yana registratsiya degan bosib bosiybormaymi bu yerga kirgandan keyin endi kirgandan keyin biz mana bu tepada turgan wiyti tugmasini bosamiz wayti tugmasini bossak bizni forex klub brokeri libertex degan o'zini maxsus kabineti bor ana shu yerga yo'liqtiradi yo yo'naltiradi mana hozir bizni libertex kabinetiga yo'naltiryapti libertex kabinetini rangi qora rang mana shunaqa bo'ladi ho'p endi biz e, e, login parol yozishimiz kerak login parolga e loginga emailimiz yozamiz o'sha registratsiyadan o'tgan paytdagi e parolga o'sha o'tgan paytdi kiritgan parolimizni yozishimiz kerak bo'ladi demak email degan yertini to'ldirishdan boshlayman e'tibor beramiz e'tibor beramiz bu yerda e'tibor beriladigan narsa YT tugmasini bosganimizdan keyin registratsiya oynasini ochib qo'yapti. nima uchun chunki biz birinchi marta kirganimizda u bizni ya'ni nima brauzer birinchi marta kirdi deb saytga yo'naltiryapti shu yerda e'tibor bering bu yerda зарегiстрироваться po email deb qo'yapti. bu ye, bu bizga kerak emas biz mana bu pastida yana YT tugmasini bitta bosib olishimiz kerak ana yani, o'shanda bizni kabinetga olib kirish oynachasi ochiladi mana endi bu yerga email degan yertaga biz email yozishimiz kerak ya'ni o'sha işte, Imailini, şikile, narsana, yin, durup, Demek, kırittim, Einde, bu yer biz registratsiyadan o'tgan paytimizdagi emailni emaini pastiga esa kiritgan o'sha registratsiya paytida kiritgan parolimizni yozishimiz kerak bo'ladi mana shu ikkala narsani yozganimizdan keyin voyti tugmasini bosib turib bemalol kabinetga o'tsak bo'ladi demak kerakli dannilarni o'tgan paytdagi emailni kiritdim va parolni yozdim endi voyti tugmasini bosib kiraman bu yerda выход google выход apple deyapti ularni bosmang chunki biz login parolimizni bilamiz ya'ni esingizdan chiqarmang registratsiyani o'tgan paytdagi login parolni srazi nimaga yozib oling bloknotga chunki ertaga esingizdan chiqib qolsa muammo bo'ladi bo'ldi mana biz kirdik forex Club kabinetiga kiritdi yani endi biz qayerni bosishimiz kerak endi biz kabinetda личный profilga o'tish uchun mana bu eng yani burchakdagi еще tugmasini bosamiz ее tugmasini bossak mana bizni profilimizga o'tkazadi mana profilimiz profilimizmana email, email adresimiz turibdi pastida status yozib qo'ygan va qo'shimcha ma'lumotlar bonus programma debdi de, mana meta trader to'rt debdi ana shu yerda yonidagi strelkani bossangiz mana shu yerda meta trader to'r uchun ochilgan hisobimiz chiqib keladi mana o'n uch nol bir bilan tugagan yana buni yonini bossak u haqida ma'lumot chiqadi mana mana shu yerdan demak ko'rib olsak bo'ladi Aa, bu yer kerak bo'lmasa наzar tugmasini bosibg mana tepa qismda turibdi orqaga qaytib olasiz mana bu pastda demo hisob turibdi de. siz agar hozir keyin yana qo'shimcha hisoblar ochishda bu yerga yana qaytamiz ho'p bu yerda qo'shimcha ma'lumotlar bor demak kabinet bilan biroz tanishtiraman demak bu ishyo tugmasini bosib profilga o'tdik bu yer profil bo'limida hozir verifikatsiya qilayotganda o'rganamiz keyingisi mana kohelok bo'limi koshelok bo'limida o'sha kerakli hisoblarimizga tezkor pul tushirib chiqarsak bo'ladi buni ham alohida ko'ramiz сообщения bo'limi сообщения bo'limida o'sha kompaniyadan kelgan xabarlar shunaqa narsalar turadi endi sdelки bo'limiga o'tamiz sdelки bo'limiga o'tsak bu yerda savdo qilayotgan paytingiz ochiq sdelка bo'lsa shu yerda ko'rsangiz bo'lar bo'larekan endi oxiridagi ринки tugmasiga o'tamiz rinkи bo'limida bu yerda katrovkalarni ko'rsatyapti mana aktivlar ebpu sida yevrosiadan boshlab mana oltin nastaq eng mashhur ko'p savdo qilinadigan aktivlar va qo'shimcha ma'lumotlarni shu yerdan olishingiz mumkin ho'p demak qisqacha kabinet shu to'g'ri telefonda sal odamni chalg'itib qo'yadi baribir kompyuterdan foydalanishga yetmaydi lekin ushbu videoda sizlarga e, telefon orqali ham hisobimizni boshqarishni o'rgataman demak siz sizda kompyuter yo'q yoki kompyuterda ishlashni bilmaysiz o'rganguningizgacha mana shunday registratsiyani ham pul tushirishni ham chiqarishni ham e, yoki mana shu savdo jarayonini ham telefon orqali ham qilsa bo'ladi faqat bu, bu yuz foizli narsa emas cheklangan sizda imkoniyat cheklangan bo'ladi qiynalasiz sal lekin yo'qdan ko'ra bor demak birinchi etap tugadi biz forexga kirish uchun instruksiya topdik yaxshi broker topdik undan registratsiya qilib hisob ochdik lekin endi biz hisobimizni tasdiqlashimiz kerak ya'ni verifikatsiya degan narsa yani ham bor verifikatsiya ya'ni sizning rostdan ham o'zingiz ekanligingizni tasdiqlaydi demak verifikatsiya qilish uchun nima qilamiz mana shu еще tugmasini bosib еще bo'limiga o'tamiz va еще bo'limiga o'tganimizdan keyin bu yerdan shu yerdan nima nemə, hozir nimani boshlaymiz agar siz ushbu nimadan chiqmoqchi bo'lsangiz mana eng oxirida выxod tugmasini bosib chiqishingiz ham mumkin ekan demak mana bu profilimiz ustidagi yondagi strelkachani bosaman mana bosdim bos bosganimda mana bu profilni ichki qismiga o'tkazdi va bu yerda lichniy данные degan yozuv chiqdi lichniy данные degan yozuv yonidagi strelkani ustiga bitta bosaman ho'p mana личные данныеni bosganimda mana bunday oyna chiqdi demak eng birinchida emailimiz pastda telefon raqam turibdi undan keyin изменить парол deyapti mobodo siz parolingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz shu yerdan o'zgartirasiz hop uni pastida imya familiya data рождения degan narsalar turibdi lekin bular bo'm bo'sh hech narsa yozilmagan chunki biz registratsiya paytida bu narsalarni yozmadik endi qiladigan ishimiz eng avvalo verifikatsiyani boshlash verifikatsiya ikki bosqichdan iborat unchalik qiyin emas boshqa brokerlarga o'xshab forex klub qiynamaydi birinchi bosqichda biz pasport danniylarimizni kiritishimiz kerak ya'ni pasport seriya raqamimiz ism familiya tug'ilgan yil hamma dannilari to'g'ri kiritishimiz kerak bo'ladi email bilan telefon raqamimizni tasdiqlashimiz kerak bo'ladi bu birinchi etap endi ikkinchi etapda biz 100 dollardan oshiq pul yetsak broker bizdan rostdan ham o'zimiz ikkalangiini tasdiqlash uchun pasport kopiyasi so'raydi pasportni oldi orqa qismini yuborasiz chunki o'sha paytga kelganda o'zi mana bu yerdan yuklanadigan oyna chiqib qoladi bizda maxsus video bor ya'ni forex klubdan to'liq verifikatsiyadan o'tish yoki ikkinchi işte etapdan o'tish degan maxsus alohida videoyimiz bor uni ko'rib olasizlar hozir biz birinchi etapidan o'tib qo'ysak bo'ldi siz qo'rqmang men katta pul tashlayman yechishga qiynalmaymanmi deb xavotir olmang biz mana agar sizda nimadir muammo bo'lsa bemalol bizga murojaat qilasiz albatta yordam beramiz undan tashqari o'zbek dilerlar ham bor demak endi ma'lumotlarni kiritishdan boshlaymiz demak eng pastidagi изменить личный informatsiya degan so'z ustiga bitta bosaman ana shuni bosganimda mana bu yerda pasport daныlarni kiritish oynachasi ochiladi hozir demak ushbu oynani ochamiz va ma'lumotlarni kiritamiz ho'p mana oyna ochildi demak kiritishimiz kerak birinchi oynaga ism ikkinchi oynaga familiya uchinchi oynaga ge tug'ilgan kun oy yil mana bu strana degan joy o'zbekiston turaveradi Gorod degan yerga Gorod yoz kerak городni ruschada yozasiz misol men namangandan bo'lsam mana bu yerda NA desam o'zi mana namangan navoiy degan yozuv chiqadi o'sha yerda namanganni bitta belgilamayman bo'ldi ya'ni bu Gorod degan yertga lotinchada de, yozib qo'ymang endi yani, oxirdagi dege, pasport degan yerga pasportingizni raqamini yozasiz demak boshladik ismdan yozishdan boshlaymiz ha aytganday yana esingizdan chiqmasin ism familiyani katta harflarda yozing shunda sizni verifikatsiyadan o'tishingiz oson bo'ladi chunki pasportda ham katta yozilgan tekshiruvchi ko'rayotganda qiynalmaydi hozir mana yozib chiqamiz endi дата рождения ustiga bosaman demak den месяц yil demak birinchi boshlab yozilar ekan birinchi yilni tanlar ekansiz misol nechinchi yil misol saksoninchi yil yo'q o'sha nechinchi yil bo'lsa o'sha yilni kiritasiz han yonga tepaga pastga bossangiz yillar ko'payib kamayar ekan mana hop mana to'qson birinchi yil birinchi yanvar bo'ldi mana belgiladik endi pasport seriyani yozamiz pasport seriya ham katta harflarda yettita raqam bo'ldi endi сохранить изменения tugmasini bosaman mana bo'ldi xudo xohlasa mana, paspor mana ısın, familia, data, racdini, pasport данныйlarimiz saqlandi mana ism familiya data рождения pasport nimalar turibdi mobodo o'zgartirish kerak bo'lsa xato yozgan bo'lsangiz yana izmenit lichniy informatsiyani bosing yoki iloji boricha birinchi kiritgan ma'lumotlarni to'g'ri kiritishga harakat qiling chunki keyin muammo bo'lmasligi uchun endi eng tepadagi pochtamizni to'g'risidagi strelkani bitta bosamiz hop mana chiqdi pochtamiz turibdi eng pastida подтвердить email degan tugmani ustiga bosamiz chunki biz emailimizni ham tasdiqlashimiz kerak email tasdiqlamasak bu verifikatsiya oxiriga yetmaydi ho'p bo'ldi nima deyapti biz sizni mana mana shu nomli pochtangizga xabar yubordik ana shunga o'ting deyapti agar bu xabar kelmagan -e bo'lsa biz bilan bog'laning deyapti biz endi u tugmani bosganimizdan keyin emailga o'tamiz emailga o'tsak Gmailimizda email, e bizga o'sha brokerdan kelgan xat bo'lishi kerak ana shu xatni bosib tasdiqlab qo'ysak bo'ldi emailimiz tasdiqlanadi keyin esa telefon raqamini ham tasdiqlaymiz hop demak hozir mana pochtaga kirib tekshiryapman mana keldi создание завка на изменение личный bu pasport danini o'zgartirganimiz uchun kelib mana eng tepadagi изменения адрес электronный pochti degan tugmani ustiga bosamiz hop mana подтвердить email degan yozib 'tiribdi o'zi tayyor shuni ustiga bitta bosamiz bo'ldi shu bilan nimaga biza o'sha подтвердить email bosak yana bizni brauzer orqali o'sha kabinetga yo'naltiradi va biz shu orqali nimani mana вы успешно подтвердили свой данные dedi emailimizni tasdiqladik bo'ldi endi biz yana еще tugmasini bosamizda kabinetga qaytamiz yana boyagi yerga kiramiz yani yana o'sha ism familiyamiz ustidagi strelkaga bosamiz личные данные личные данныеdan demak biz uchinchi ishimiz qoldi telefon raqamini tasdiqlash shu telefon raqamini ham tasdiqlasak bo'ldi biz o'sha e, nimamiz bo'ladi nima bo'ladi ya'ni uchinchi etap nimani ham yakunlaymiz ya'ni birinchi etapdagi qilinadigan verifikatsiyani nihoyasiga yetkazamiz demak hop mana telefon raqamimizni ustiga bosamiz mana telefon raqam chiqdi va pastida подтверждение номер telefoni deyapti mobodo agar sizda raqam xato yozilib ketgan bo'lsa o'zgartirsangiz bo'ladi подтверждение номер tелефона tugmasini bosamiz ho'p hozir bu yerda menda bunday muammo bo'ldi ya'ni yangi chiqqan kompaniya humans nomerini tergandim shuning uchun humens nomerga сообщение yubormaymiz dedi demak uscel nomeri terib ko'ramiz ya'ni boshqa raqam terasizda yana подтверждение номер nimasini bosasiz tugmasini bosasiz ho'p mana bizga xabar yubordi hop yana eslatma uchun aytib o'taman hms nomerlariga yubormas ekan shuni esingizdan chiqarman agar sizda h bo'lsa nimaga sms kelmayapti deb xavotirga tushmang ho'p endi bu yerda aytyapti mana eng tepadagi yerga sms kodni kiriting dedi mana keldi oltita raqamli telefon raqamimga kod keldi hozir kiritamiz besh yuz qirq ikki to'rt yuz to'rt endi pastida email kod deyapti ya'ni bizaa ema emailimizga ham kod jo'natdi ana shuni ham kiritishimiz kerak ekan hozir menda назад bosilib ketdi shuni hisobiga orqaga qaytib qoldim yana boshqatdan o'sha kodlarni kiritib chiqamiz demak smsda kelgan kodni va emailda kelgan kodni hozir menga yana bir marta yangi kod keldi telefon raqami uchun ana shuni kiritamiz ya'ni eskisini emas yangisini chunki hozir men bosib yuborganim uchun boshqatdan yubordi hop mana kiritdik yana esingizdan chiqarmang agar mobodo qaytadir yertni notor bosib yuborgan bo'lsangiz yana boshdan kirib bosaverasiz xavotir olmang faqat har safar bosganingizda to'g'ri o'sha kelgan oxirgi kodni kiritish esdan chiqmasin ho'p mana kiritdik kiritgandan keyin подтвердить tugmasini bosdim va mana xudo xohlasa bizni telefonimiz ham emailimiz ham tasdiqlandi endi tekshirish uchun yana emailimiz to'g'risiga bosaman mana soxraniть изменения ya'ni mana bu tugma yoniqib turmayapti va menga telefon raqamiga ham ge, sms keldi ya'ni sizni telefon raqamingiz mana shu raqamga ulandi degan назат bosaman ya'ni telefon raqamini yani, bosaman mana сохранить изменение degan tugma yo'q ya'ni mana shu nomerga qotdi mana shu raqam sizga bog'landi degan ma'noni bildiryapti bu demak mana xudo xohlasa biz birinchi etap verifikatsiyadan o'tdik hozircha hamma dannalarimiz joyida hammasi joyida еще tugmasini bosaman mana endi qarang ism familiyamiz chiqib qoldi va pastida status xohlasangiz rasm qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi menimcha endi bu tushunarli endi qiladigan endi uchinchi ishga o'tamiz ya'ni forex clubning meta trader to'rt terminalini o'rnatib olamiz va ochgan hisoblarimizni unga ulaymiz demak mana bu yerda meta trader degan to'rt degan yozuvni bossak u yerda mana hisoblarimiz turibdi ha keling endi biz play marketga kiramiz va play marketga kirib meta trader to'rt terminalning mobil versiyasini o'rnatib olamiz play marketga kirdim shunchaki meta to'rt deb qidirsangiz ham chiqadi yoki meta trader to'rt deb batafsil yozish kerak ko'rinishi mana bunday bo'ladi mana i̇şte uchta odamchani rasmi o'rtada to'rt va ko'k rangda mana shu bo'ladi undan boshqa programmalarni o'rnatib yurmang mana mana shuni telefoningizga o'rnatib olasiz telefoningizga o'rnatganingizda sizda birinchi marta ochganingizda birinchi marta ochganingizda mana bunday yozuv chiqadi mana открыть демо yoki подключить суеющи счет degan yozuv <laughs> chiqadi ya'ni bu yerda yoki birinchi marta ochilganda meta qost degan kompaniya ishlab chiqargan ushbu terminalni o'shani ochilib ketadi mobodo sizda birinchi marta kirganingizda shunday yozuv chiqmasdan meta nimaga o'tib ketsa ochilib mana bunday bo'lib chiqib metaco kompaniyasi eng burchakda mana bu katro strelka ustiga bosasiz eng ya'ni o'ng tomondan chap tomondan birinchi oynachaga tepa tomondagi plus tugmasini agar shunday bo'lsa ya'ni chap tomonga oynani mana bunday tortasiz tortganingizda mana tepada uправление ета tugmasi chiqadi uni bosganda mana tepada plus belgisini bitta bossangiz mana shu oynaga ya'ni bosh oynasiga qaytaradi любой terminal ochganingizda shu holatda bo'ladi yoki meta kompaniyasi o'zi avtomatik hisob ochib ichkariga kirib ketishi mumkin shunda boyagi usulda qaytasiz demak endi biz подключитьсчет tugmasini bosib forex klubnidan ochgan hisobimizga kirishimiz kerak kirgandan keyin найти брокераy degan e yeriga biz forex klub deb yozamiz birinchi marta hozir menda mana bunday qator yozuvlar chiqyapti sizda birinchi bom bo'sh bo'ladi keyin mana forex klub deb yozsak mana forex klubni hamma serverlari chiqadi mana forex klub demo server market demo real 2 real 3 mana shu forex klub kompaniyasidagi hisoblarni serverlari ya'ni muhim jihat bu server demak biz forex klub deb yozib oldik endi biz nimamiz e emailimizga qaytamiz esingizda bo'lsa bizni emailimizga o'sha ochgan hisoblarimiz login parolini yuborgandi xuddi o'shani yozib olishimiz kerakda keyin mana shu metatrader trader to'rt terminaliga ulab olishimiz kerak bo'ladi demak emailimizga qaytamiz bu yerda forex klubdan kelgan xatni ochamiz mana birinchi kelgan xatda edi mana forex club добро пожаловать deganda hop ana shu xatlarni ochib ko'ramiz demak mana mana bu meta treyder terminal uh, meta treder uchun реальный hisob edi bu yerda birinchi serverni ko'ramiz mana qarang login parol server degan login o'sha hisob raqami parolni paroli server mana forex klub mt to'rt market real ikki ke, server deyapti de, xuddi mana shu biz ulashimiz kerak bo'lgan server endi yana meta trader to'rt terminaliga qaytamiz va forex klub deb yozdik bu yerda har xil serverlar chiqdi bu yerdan biz o'sha mana uchinchida turibdi forex klub mt to'rt market real ikki server degan ustiga bitta bosamiz endi login degan yertiga hisob raqamni o'sha yozaman mana men ko'chirib olgandim ставить qilaman mana yozdim yana pochtaga qaraymanda u yerdan parolni ham ko'chirib olaman bu реальный hisobniki hozir demo hisobni ham ulaymiz mana endi parol degan yertiga yozaman buni ya'ni siz сразу bu narsani nimaga yozib oling daftarchangizga bloknotga mana login parolni yozdik mana bu yerda sохrанить parol degan yertida питичка tursin shunda keyingi marta kirganingizda o'zi avtomatik kiradi endi вход tugmasini bosamiz aсохранить qilib qo'yaman bu realльный ochgan hisobimizga hozir mana kirdi mana коtrova oynasini ochamiz sekin yuklaydi mana bu birinchida turgan котровka oynasi keyingidagi grafik uchinchi торговля to'rtinchisi istoriya. bu MetaTraderdan traderdan mobil terminalni qanday foydalanish yo'l yo'riqlari hammasi nimadek alohida darslarimizda ko'rsatilgan mana 3 uchinchi menyudagi 3 uchinchi tugmani bosdim mana balansimiz nol sreдства nol turibdi ya'ni bu mana ulandi o'sha hisobimiz mana yon tomonga tortsam mana ism ism familiya chiqyapti mana aliyev jasur o'n uch nol bir nomli hisobimiz mana mana shu realni hisob faqat meni telefonimni mana bu yerda real degan yozuv chiqmayapti balki sizda chiqishi ham mumkin ba'zi telefonlar ko'rsatmaydi ba'zilari ko'rsatadi ho'p demak tushunarli endi yana email pochtamizga qaytamizda demo hisobni ham ulab ko'ramiz mana pastroq'da bizga demo hisob bergan serveri forex klub meta tor market demo demak mana shu market demo degan serverni kerak ekan endi yana terminalga qaytamiz terminalga kirgandan keyin yana o'ng yonga chap tomondan qo'shimcha oynani tortaman mundoy yonga tortdim o'ng tomonga tortgandan keyin управление етам tugmasiga bosamiz yana eslatib o'taman sizni terminalingiz ruscha emas inglizcha chiqishi ham mumkin nimaga inglizcha chiqadi agar sizni telefoningiz o'zbekchada bo'lsa inglizcha yozuv chiqadi inglizcha yozuv chiqsa ham zarari yo'q siz telefoningizni ruscha qilsangiz ruschaga o'zgaradi mana shunday yonga tortib men bosgan tugmalarni bossangiz kifoya endi eng tepadagi plyus tugmasini bosamiz yana mana bu yer chiqdi yana biz подключитьсчет su tugmasini bosamiz va bu yerdan yana forex klub deb yozamiz mana forex klub deb yozsak forex klubni yana hamma serverlari chiqadi bizga kerakligi qaysi edi metetur market demo server degani kerak edi mana o'shani tanladim endi login degan yertaga boyai hozir ko'chirib olganimiz nimani yozamiz emailimizga kelgan o'sha şey, demo hisobni mana loginini va parolini yozib olamiz demak mana kopiya qildim bu yerga demak tashlayman endi parolni ko'chirib olib tashlaymiz telefonda judayam vaqt ko'p ketadi shuning uchun tavsiya qilaman kompyuterdan foydalaninglar telefonda qiladigan qilishga ket kompyuterda o'n o'nta qiladigan ish kerak bo'lsa telefonni bir soatda qilasiz yangisi bo'lmaslik kerak va уход tugmasini bosamiz bu biz uchun ochgan demo hisob hozir demo hisobini ko'ramiz demak demo hisobimizda pul bor biz demo hisobda bemalol savdo sotiq amaliyotlarini amalga oshirsak bo'ladi ya'ni mana ellik ming dollarlik demo hisob ochibdi to'g'ri ko'proq lekin zarari yo'q telefon orqali demo hisob ochish degan alohida videoyimiz bor uni ko'rib olinglar o'shanda qanday qilib to'g'ri kam summada demo hisob ochishni o'rganib olasizlar demak endi keling strelka ochib ko'ramiz mana shu nimaga demak ishlayaptimi yo'qmi mana otkrit selка qilaman qani nima bo'lyapti ishlayapti mana ochildi demak bu hisobimiz ishlayapti mana demo hisobda demak shu yerda olti soatda amaliyotlarni amalga oshirib savdo sotiq qilishingiz so, mumkin bo'ladi ho'p bu tushunarli demak meta trader to'rt terminalini ham sozlab oldik endi yana kabinetga qaytamiz forex klubni kabinetiga ya'ni brauzerga yana eslatib o'taman registratsiyadan o'tish hisoblarni sozlash verifikatsiya qilish pul tushirish chiqarish hammasi brokerni saytida ya'ni o'sha google crownmi operami qaysi brauzer orqali kirsangiz ham forex klub nuqta org saytidagi kabinetingizda bo'ladi savdo sotiq jarayoni esa hammasi mana bu meta treyder to'rt terminalida bo'ladi meta trayder to'rt terminalda faqat savdo qilasiz ochasiz yopasiz boshqa hech narsa qilolmaysiz pul yecholmaysiz faqat bu yerda savdo sotiq qilasiz pul yechis chiqarish mana bu kabinetida bo'ladi shuni esingizdan chiqarmang demak yana biz kabinetga qaytdik endi biz nima qilamiz keling qo'shimcha hisob ochalik misol uchun sizga meta treder beshda hisob kerak qanday ochamiz buning uchun ya eshyo tugmasiga bosamiz tugmasiga bosganimizda mana o'rtada зарегитрироватьс счет tugmasi turibdi ana shuni ustiga bitta bosamiz ana shuni ustiga bossak bizda yana yangi hisob ochishga oynicha chiqadi va o'sha yerdan biz yana qo'shimcha hisob ochishimiz mumkin misol metatree to'rt uchun besh uchun yoki va hokazo ya'ni o'zimizga ma'qul bo'lgan hisob ochsak bo'ladi nima uchun bitta hisob ochdik yana qo'shimcha hisob nimaga kerak deb so'rashingiz mumkin yangilarda bunaqa savol paydo bo'ladi buni sababi shuki misol uchun men bitta hisobimga ming dollar bittasiga besh yuz dollar tashlamoqchimanda bittasida bitta bir boshqa usulda bittasida bir boshqa usulda ishlamoqchiman yoki ukam ham borda ukam ham menga ham hisob ochib bering deyapti voyaga yetmagan men o'zimga hisob ochdimda kabinet ochdimda ikkita hisob ochib unga ham bitta hisobni berdimda ozgina pul tashlab berdim o'zim ham alohida ishlayapman ya'ni bitta hisobda ikkita ya'ni bitta kabinetdagi ikkita hisobda ikki kishi ishlayapti zarari yo'q keyin pul yechishga kelganda ukam agar men foyda qilsa aka pul nima qildim foyda qildim pulim yechib bering desa men shunday kabinetga kiramanda ukamga pulini yechib beraveraman mana shunaqa qulay bo'ladi ya'ni ikkita kabinetdan foydalanish e bitta kabinetdan foydalanish bir nechta hisob ochishning yaxshi tomoni mana shunda xo'sh demak mana tugmani bosganimizdan keyin metod 4 va 5 chiqyapti biz misol 5 ga ochmoqchi bo'ldik 5 ustiga bosaman 5 ustiga bossak bu yerda har xil turlar chiqyapti instant deyapti market deyapti yoki demo deyapti qaysi birini ochasiz tanlang deyapti Xo'p, endi qanaqa hisob ochishga ikkilanayotganlarga qisqacha tavsiya qilaman agar siz qisqa muddatga ishlayman spredi kam bo'lsin desangiz market oching agar siz svop kamroq bo'lsin ya'ni men uzoq muddat ishlayman svop kamroq bo'lsin desangiz spread ko'proq lekin svop kamroq bo'ladi instant ochasiz endi yani, uzoq muddat uchun instant qisqa muddat uchun market yaxshi demak marketni tanlayman men marketni bosganimda mana sozdat tugmasini bosing deyapti bosamiz va sozdat tugmasini bossak mana bizga успешно deyapti mana вы создали ваш счет на mea 5 market mana sizga hisob ochildi dedi mana pastdagi strelkani bossam o'sha hisobim haqida ma'lumotlarni ko'rsatadi va qo'shimcha ma'lumot emailimizga ham kelgan mana ko'rsatyapti forex club mt besh real server bu serveri pastidag logini pastida paroli va pastida pin kodi ham bor mana shu ma'lumotlarni mana bizga ko'rsatdi mana shu hisobimizni ham bemalol biz meta trader besh terminalini o'rnatib meta traderni ham besh meta trader beshni ham mobil nimasi bor hop hozir mana ko'rsatib ketaman play marketga ki kirasizda agar sizda iphone bo'lsa iphoneni o'sha marketga kirsangiz u yerda ham buni nimasi bor mana meta 5 deb yozsangiz meta trader 5 ni ham nimasi bor mana ko'rinishi xuddi shunaqa o'sha 4 dan salgina boshqacharoq bo'ladi Xo'p, demak tushunarli qo'shimcha hisoblar mana shu tarzda ochiladi demo hisob ham kabinetdan ochsa ham bo'ladi terminaldan ham ochsa ham bo'ladi bu tushunarli demak hisoblar tushunarli hammasi yaxshi endigi qiladigan ishimiz mana verifikatsiyani ham tugatdik hisob qo'shimcha hisob ochdik terminallarga uladik endigi qiladigan ishimiz реальный savdo uchun hisobimizga pul tashlash siz qachonki tayyor bo'guningizgacha bemalol demo hisobda ochib yopib mashq qilishingiz mumkin qachonki men tayyorman bo'ldi endi реальный tashlab bir o'zimni sinaychi yoki bo'ldi jiddiy ishlayman desangiz demak pul tashlash kerak buning uchun nima qilamiz buning uchun mana bu ikkinchi bo'lim ya'ni o'ng tomondan ikkinchi bo'lim кошhеlok menyusiga o'tamiz koshelek menyusiga o'tsak mana pul to'ldirish chiqarish amaliyotlari xuddi mana shu yerda olib boriladi bu yerda mana пополнить tugmasi turibdi demak biz pul to'ldirishni boshlaymiz demak пополнить tugmasini bosamiz yoki tepada uchta hisobimiz turibdi qarang libertex uchun alohida mana libertex ustiga bossam undagi hisobida qancha pul bor yo'q ko'rsatadi yoki Yo metatrader ustiga bossam meta trederga doir ma'lumotlarni ko'rsatadi ya'ni bizda uchta hisob bor ya'ni libertex degan o'sha brokeri o'zini maxsus programmasi uchun meta treder to'rt va besh uchun qaysi biriga to'ldirmoqchi bo'lsangiz shuni ustiga liboyni tanlasangiz ham bo'ladi yoki shunchaki biz пополниtni bosamiz pополнит tugmasini bosganda bizdan so'raydi o'zi qaysi hisobingga tashlamoqchisan deydi biz misol to'rtga tashlamoqchimiz keyin to'rtga tashlagandan keyin fikrimiz o'zgarib qoldi beshda ishlamoqchiman desak nima qilamiz unda buni внутренний перевод qilib ya'ni 4 dagi hisobimizdagi pulni 5 ga o'tkazish kerak bo'ladi bu ham muammo emas buni ham sekundda hal qilsa bo'ladi buni pul tushirgandan keyin sizlarga buni внутренний перевод qilib ko'rsatib beraman demak Xo'p, mana eng tepadagi shot tugmasini yoniga bunday bossak mana chiqaryapti ga MetaTrader 4 ga mi, 5 ga mi deb so'rayapti misol biz 4 ni tanlaymiz 4 ga tushiramiz endi платежный метод deyapti pastida qaysi metoddan foydalanasan deb so'rayapti ya'ni bank kartasidanmi scrildanmi yoki veb monydanmi va hokazo bu yerda asosan visa mastercard elektron kosheleklardan scril va veb maney ishlatiladi mana koshelok jeton degan bu biz ishlatmaymiz bank перевод qilsa ham bo'lar bo'larekan lekin men hech bank перевоd qilmaganman shuning uchun bizga kartochkalar yoki elektron kosheleklar kerak men ushbu videoda sizlarga ikkala tizimdan ham pulni tushirib va chiqarib ham ko'rsataman o'zingiz guvoh bo'lasizlar qancha muddatda tushganini ham aytib o'taman demak birinchi bank kartasidan boshlaymiz sizda agar bank kartasi bo'lmasa istalgan bankka borib ochishingiz mumkin lekin tavsiya qilaman xususiy banklarga boring misol uchun hamkor bankka borsangiz bo'ladi yoki men yana qo'shimcha infin bank yana hali Davr bank, aloqa bank degan har xil xususiy ya'ni yaxshi ishlaydigan banklar bor misol milliy bank yoki agrobank yoki mikrokredit bank o'xshagan unchalik tez ishlamaydigan banklardan emas yaxshi bankdan oling misol men hamkor bankni ishlataman pul tushiribh chiqarishda hech qanday muammo yo'q pullarni juda judayam tez olib juda yam tez chiqaradi demak bank kartasini tanladik endi pastida summa tanlang deyapti eng kam summa eslatib o'taman viza kartadan pul to'ldirish uchun yigirma dollar yigirma dollardan kam pul tashlab bo'lmaydi elektron kasheleklardan esa o'n dollar demak eng kami 20 dollar lekin yana sizlarga bitta kichkina sirni aytib o'tmoqchiman forex klub brokeri birinchi marta pul tashlayotganlar uchun podarka beradi подарочный bonus beradi faqat bir marta misol buni eng kami 100 dollar pul tashlasangiz beradi bu 100 dollar bonus qanaqa bo'ladi misol 1000 dollar tashasak 1000 dollar berar ekan yani, bu yaxshi bu подарочный bonus shundayki 100 dollar tashlasak bizga 100 dollar tengma teng bonus beradi u lekin hisobimizga qo'shilmayd отдельно turadi biz savdo qilib обработка qilganimiz sari o'sha yuz dollardan ozgina ozgina bizga o'zlashadi короcче bir kun emas bir kun o'sha yuz dollarmi 200 yuz dollarmi besh yuz dollar bonus olgan bo'lsangiz полный sizni hisobingizga o'tadi birdaniga emas ishlash jarayoningizda shuning uchun eng kamida yuz dollardan boshlab pul to'ldirishni tavsiya qilaman lekin например ko'rsatish uchun men sizlarga s yigirma dollar bilan ham pul to'ldirishni ham ko'rsatib o'taman kamida lekin sharoitingiz bo'lsa tavsiya qilaman birinchi tashaganda ko'proq tashlayvering endi mana belgiladik mobodo mana bonus bermasa tagida hech qanday yozuv chiqmaydi lekin bonus bersa mana bo, bu bundoq yozsangiz tagida siz summani yozganingiz tagida pastida bonus 200 valiyoda, dollar chiqadi mana bu yerda valyuta faqat dollar tashlanar ekan demak tushunarli mana 20 dollar tashab ko'ramiz na например pastiga endi nomer karta degan yeraga kartaning raqamini kiritamiz Kartaning raqami 12 ta raqamdan iborat bo'ladi Kartaning raqamini kiritasiz bu yerga eng tepa qismiga a yo'q karta raqami o'n ikkita emas o'n oltita raqamdan bu iborat bo'lar ekan ho'p o'n oltita raqamli nimani kiritasiz karta raqamini pastiga demak ism familiyani kiritasiz misol kartochka sizniki bo'lishi kerak mana kiritdik tepaga demak kartochkani raqami undan keyin na я degani kartani egasi bu yerga amal qilish muddati yozdik va eng muhim joyii mana shu yerda mana bu cvv kod deyaptiku xuddi mana shu yerga cvv kod yoziladi ya'ni cvv kod nima desangiz cvv kod visza kartochka yoki masterardni orqa qismida joylashgan uchta raqamli raqam ya'ni elektronniy uh, to'lovlarni tasdiqlash uchun kerak bo'ladi xuddi ana shu yerga cvv kodni kiritasiz cvv kodni hech kimga aytmang chunki sizni kartochkangiz raqamini va cvv kodni bilsa kimdir kartochkangizdan osongina pul o'g'irlaydi Xo'p, demak mana komissiya 20 sent debdi, lekin forex klub hech qanaqa pul olmaydi o'sha 20 sentingizni ham sizga qaytaradi xavotir olmang faqat bankingizdan qandaydir to'lov bo'lishi mumkin misol uchun hamkor bankdan men agar 100 dollar pul tashlasam mendan yarim foiz olib qoladi bu degani 50 sent 100 dollar pul tashlasam 50 sent E, mendan pul o'tkazmas uchun haq qolib qoladi demak hamma danniylarni to'ldirib cvv kodni kiritganimizdan keyin mana bu yerdagi pополnitь tugmasini bosamiz hozir popolnit tugmasi yonmayapti nimagaki biz данныйlarna xatolik kiritganmiz qizil bo'lib turibdi xato kiritgan yerdamiz mana shu yerda пополнитьni bitta bossak pul to'ldirish jarayoniga o'tadi buni ham hozir sizlar bilan amaliy ko'rsatib o'taman kerakli hisob va kerakli summa hamma narsani belgilagandan keyin pоpолнит tugmasini bitta bosamiz to'lov o'tish jarayoni boshlanadi mana hozir to'lov o'tish jarayoni boshlandi hozir biz vi kartadan to'ldiryapmiz va sizlarga men keyin nimadan to'ldirishni ham ko'rsatib o'taman web many orqali ham xo'sh mana to'lovimiz nihoyasiga yetdi mana to'lov qilib bo'ldik va endi hisobimizni tekshiramiz mana пополнит tugmasini yana bir bosadigan bo'lsam mana yana sizda agar muammo bo'lib qolishi mumkin misol qanday muammolar bo'lishi mumkin viza kartadan birinchi marta to'lov qilganda siz unda d uchd himoya xizmatini yoqmagan bo'lsangiz yoki sizda qandaydir haligi sms xizmatiga ulanmagan bo'lsa yoki hisobingizda yetarlicha pul bo'lmasa misol yuz dollar tashlaydigan bo'lsangiz kamida bir yuz bir dollar bo'lishi kerak ozgina o'tkazmalar uchun pul turishi kerak mana shunaqa bo'lmasa yoki virtualni to'lovlar uchun ruxsat berilmagan bo'lsa o'tmasligi mumkin ushbu narsalarni qaysi bankda olgan bo'lsangiz ushbu bankning mobil programmasiga kartani ulash orqali bajarasiz buni bizni qo'shimcha darslarimizda yoki pullik kurslarimizda olishingiz mumkin mana hisobimizga pul tushdi mana men hozir libertex hisobimga tashlab qo'yabman pulni ho'p endi qanday qilib libertexdan metarade tor hisobiga ge o'tkazishni ham ko'rsatib o'taman demak hozir biz viza kartadan pul tushirdik hozir yana mana nimamizni tekshiramiz еще tugmasini bosib kabinetga o'taman va o'sha tushgan hisobimizni ham hozir tekshiraylik Xo'p, mana MetaTrader 4 da ko'ramiz yana shuni aytib o'tay hozir bizni hisobimizda 4 sentgina pul bor edi 100 dollar pul tashladik va yana bizda 20 dollardan oshiqroq bonus ham bor edi hozir ana shu bonus ham qo'shilib bizning hisobimizga o'tdi hozir mana MetaTrader ga o'tib buni ko'rishimiz mumkin demak Visa kartadan pul tushirishni ko'rib chiqdik endi esa WebMoney elektron koshelogi orqali ham pul to'ldirishni ko'rib chiqamiz demak yana koshelok пополнi tugmasini bosamiz va kerakli hisobni belgilab web maneyni to'ldiramiz esingizdan chiqarmang pul tushirganda agar siz boshqa kishining kartasi yoki ki boshqa kishining elektron koshelogi scre yoki vebmanidan foydalanishingiz mumkin pul tushadi lekin chiqarayotganda ehtiyot bo'ling chiqarayotganda faqatgina mana shu akkaunt kimniki bo'lsa o'shani nomidagi koshelok o'shani nomidagi kartagagina chiqaradi xolos shuni esingizdan chiqarmang hop mana veb monyni belgilaymiz kerakli hisobni belgilaymiz va web maniydan pul tushirish eng kam o'n dollar bo'ladi например hozir ko'rsataman lekin aytib o'tganimdek siz birinchi marta pul tushirayotganda albatta yuz dollardan oshiq pul tushirishingiz mumkin shunda bonus olasiz demak popолит tugmasini bosamiz yana bir narsa siz agar webmoney maney programmasini o'rnatgan bo'lsangiz telefoningizga sizga sms bo'lib kod keladi sms holatda kelmasa agar u kod nimaga kelishi ham mumkin o'sha webmoney programmasi ichida push sms ya'ni push degan yer bor ana shu yerga ham kelishi mumkin hozir mana bizga veb yo'naltiryapti veb pul tushirish salgina boshqacharoq biz o'sha kerakli summada pul yechish uchun ва beramiz va bizga kod keladi sms bo'ldi ana shuni terganimizdan keyingina pul o'tadi bu kartaga o'xshash sodda emas ho'p mana bizni veb manyga yo'naltirdi bu yerda ogohlantiryaptiki не закрывайте brauzer ya'ni shu oynachani yopib yubormang deb bizni ogohlantiryapti va bizni veb manyga yo'naltirdi endi biz bu yerga o'sha veb tushirayotgan veb maniymiz vana bu yerga vemet raqamini ya'ni vebmet raqami degani o'sha veb maniyni raqami yoki uni sifat e, web maney login sifatida vemet raqam email yoki telefon raqami ana bu chisladai kartinkani qo'shimiz kerak ekan va web maneyga короче kirishimiz kerak ana o'shandagina bizga kod keladi hozir demak kerakli vebmet raqamlarini yozamizda web maneyga kirib olamiz Xo'p, mana web maney vebmet raqamini yozdik kapchadagi kodni yozdik agar ko'rishga qiynalsangiz ana vu boshqa rasmga almashtiring Xo'p, OK tugmasini bosamiz va webmoney dan to'lov qilishda davom etamiz ho'p endi parol so'rayapti xuddi mana shu webmoney yozgan vimet raqamimizni mana bu yerga parolni kiritar ekanmiz parolni kiritgandan keyin perейti к tugmasini bosamiz ana o'shanda bizga kod jo'natadi kodni tasdiqlasak bo'ldi parolni yozdik endi peрейти к tugmasini bosamiz agar yozgan e, noto'g'ri yozgan bo'lsangiz mana bunday yozuv chiqadi shuning uchun to'g'rilab shoshilmasdan yozing mana nihoyat bizni nimaga vebmanyga yo'naltirdi va oxirgi bosqich qoldi demak biz bu yerda tasdiqlashimiz kerak ikki xil tasdiqlash usuli bor Enum yoki sms biz sms bilan tasdiqlaymiz получить код tugmasini bosamiz bo'ldi mana bizga sms bo'lib telefon raqamimizga kod keladi yoki ba'zi bu e, ba'zi holatda telefon raqam bo'lib kelishi mumkin rus nomerdan telefon keladi o'shani oxirgi 5 raqami teriladi mana bu yerda yozib qo'yadi o'zi. hozir bizga aytyaptiki sizni telefoningizda Webmoney Keeper o'rnatilgan ekan uni push sms degan bo'limiga kiring ana shu yerga kelgan deb xabar beryapti demak biz Webmoney mony programmamizga o'tamizda ana shu yerdagi kodni olib kiritamiz mana bu qayerdaligini bilmaganlarga ko'rsatib o'taman bu Webmoney programmasiga kirganda eng chekkadagi so tugmasini bosasiz va bu yerda push sms degan yerdi bor ana shu yerga kirsangiz mana Webmoney -10 dollar yetyapti deyapti kod degani mana besh yuz mana shuni kiritishimiz kerak agar sizda telefoningizda yo'q bo'lsa u programma nima bo'lishi ham mumkin sms bo'lib keladi mana платеж подтверждаю tugmasini bosamiz va shu bilan xudo xohlasa hisobimizga pul o'tadi demak web manydan pul tushirish mana shunday veb manyni bosasiz web manyga avval parolni terib kirib olasiz va keyin tasdiqlash kodini kiritasiz va shu bilan to'lov yakuniga yetadi ha visa kartada esa cv kodni kiritib shuni bossangiz bo'ldi mana оплата выполнения dedi вернуться сай п tugmasini bosamiz va forex klubga qaytib tushgan pulimizni bemalol tekshirib olishimiz mumkin mana счетололне dedi hop demak mana mana hisobimizda uch sent bor edi hozir o'n dollar uch sent bo'ldi mana demak veb manydan pul to'ldirish jarayoni mana shunday unchalik qiyin emas mana ko'rib turganingizdek albatta sizda veb maney bo'lishi kerak shu yerda eslatib o'taman agar sizda veb money koshelogi yo'q bo'lsa bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin atiga 10 dollar evaziga sizga veb maniyni ochib yoki ochilgan bo'lsa uni sozlab ishga tushirib attestatlarni olib beramiz siz bemalol oyiga o'n ming dollargacha pul aylantirish imkoniyatiga ega bo'lasiz hozir lekin meta trayder hisobimizda pul yo'q nega desangiz biz libertexga tashlab qo'yganmiz hozir men libertexdan qanday qilib meta trader to'rdagi hisobimizga o'tkazishni ko'rsataman demak hozir e, endi biz visa kartadan pul tashlab ko'rdik e, endi esa webmoney maney elektronniy ham pul to'ldirishni ko'rsatib o'taman ana undan keyin pullarni bir biriga bir hisobdan ikkinchi hisobga surishni o'rganamiz va undan keyin ishlaganimizdan keyin foydani qanday qilib yechishni ham sizlarga ko'rsatib o'taman xo'sh mana mana tepada ko'rishingiz mumkin mana hisobimizda bir yuz yigirma sent pul bor ekan endi mana shu pulni lekin bu Libertex hisobimizda turibdi Iı, mana mana bu yerga bossak mana tepadagi toj rasmiga mana bu yerda ko'rsatyapti mana statusimiz platinum mana bizdagi hisoblar mana 5 beshda ham bor 4 to'rtda ham mana shu yerdan biz endi nima qilishimiz kerak boshqa mana shu libertex liberta tushirb qo'yamiza misol uchun adashib tushirib qo'ygan bo'lsangiz qanday qilib meta 4 ga o'tkazish mumkin hozir buni ko'rib chiqamiz meta treyder to'rt hisobimizni ko'ramiz avval mana meta trader to'rt hisobimizda mana xuddi o'sha hisobda mana 4 sent pul bor hali pul o'tmagan hozir biz mana shu bir yuz yigirma uch sentni e, bir yuz yigiming bir yuz yigirma uch dollarni o'sha e, libertek hisobini meta trader to'rt hisobiga o'tkazamiz buning uchun yana koshelok bo'limiga o'tamiz koshелlok bo'limiga o'tsak mana pastroqda uni pastroq'da перевод degan tugma bor ana shuni ustiga bosamiz ya'ni ichki o'tkazmalar degani ya'ni hisobdan hisobga pul o'tkazish uchun hech qanday pul olinmaydi e, hech qanaqa ortiqcha bosh yo'q demak endi qaysi hisobdan qaysi hisobga o'tkazamiz buni belgilash kerak qarang bu yerda mana bu yerda реальный mana bu yerda bonus tugmasi turibdi ya'ni sizda реальный pul bo'lsa реальный pulni bonus puli bo'lsa bonus pulni o'tkazasiz tepadagi birinchi qatordagi bu o'tkazmoqchi bo'lgan summangi hisobingiz ya'ni deyapti pastdagisi mana bu esa bu qaysi hisobga o'tkazadiganingiz ya'ni pul borini tanlaymiz misol tepadan реальныйni tanlamoqchimizmi realniyni bosamiz va mana bu yerdagi tepadagi hisob бонусный счет tugmasini to'g'risidagi strelkani bosamiz va bu yerdan qaysi hisobimizga qaysi hisobda pul bor belgilaymiz misol libertexda mana belgiladik libertexda bir yuz yigirma uch dollar bor undan to'qson to'qqiz dollari naqd realьный pul ekan yigirma to'rt dollar bonus pul ekan demak endi pastni belgilaymiz pastdagi нает degan yerda meta trader to'rtni yonidagi strelkaga belgilaymiz a u yerdan o'tkazmoqchi bo'lgan hisobni tanlaymiz mana bu oxiri oltmish yetti sakson ikki raqamli hisobga o'tkazmoqchimiz belgiladim hop endi esa pastda maksimalniy o'tkazmoqchi o'tkazish mumkin bo'lgan summa to'qson to'qqiz dollar turibdi mana shuni o'tkazsak bo'ladi lekin biz agar bundan to'qson to'qqiz emas boshqa summani misol sakson dollar yoki ellik dollar o'tkazmoqchi bo'lsak ham bosaveramiz faqat o'sha maksimalniy summadan oshib ketmasa bo'ldi demak to'qson to'qqizmi yozdimkeyin перевести средства tugmasini bitta bosaman va shu bilan hozir pul o'tkazish jarayoni boshlandi mana перевод успешно deyapti demak to'qson to'qqiz dollar pulimiz libertex hisobidan meta trader hisobiga o'tkazildi mana bo'ldi endi реальныйda pul tugadi endi biz бонусныйd bonusni hisobni belgilaymiz mana eng tepada bonusni hisob turibdi unda to'rt dollar oltmish ikki sent pul bor ekan jami bo'ldi yigirma to'qqiz dollar bor ekan yigirma to'qqiz dollarni hozir biz endi mana meta trader to'rt hisobimizga o'tkazamiz hop mana belgilashimiz kerak buning uchun belgilab turib o'sha kerakli hisobni o'tkazishni bosishimiz kerak mana belgiladik maksimal yigirma to'qqiz dollar o'ttiz yetti sent o'tkazish mumkin ekan qilaman sir ana o'shanda mana bo'ldi o'tdi hamma pulni bitta joyga jamlaymiz bo'ldi ishimiz tugadi hamma bonus mablag'lar kerakli joyga o'tkazildi endi ечет tugmasini bosamanda hisoblarimizni tekshiraman qaysi hisobimizga qancha pul kelib tushdi mana jami bo'lib mana bonusdagi mablag'ni ham o'tkazdik biza hisobimizga bir yuz yigirma sakkiz dollar kelib tushdi bundan yuz dollar bizni tashlagan pulimiz va bir yuz yigirma sakkiz yigirma sakkiz dollari o'sha bizni o'sha kabinetimizda hisobimizda bo'lgan bonusный mablag' ya'ni u o'zlashib qo'shildida jami bo'lib bir yuz yigirma activity... sakkiz dollar bo'ldi balans mana bo'ldi endi meta treder to'rt hisobimizni ko'ramiz mana meta trader to'rt hisobimizda o'zi mana shu chiqqan mana bir yuz yigirma sakkiz dollar qirq bir sent mana yerda o'tkazimlarni ko'ramiz mana balans to'qson to'qqiz dollar yigirma to'qqiz dollar mana yozib qo'ygan mana depozit bu to'qson to'qqiz dollar yonimizdan tushilgan yuz dollarniki bu yigirma to'qqiz dollar kabinetdagi bo'ldi hammasi joyida mana endi biz ushbu pulga реальный savdoni boshlashimiz mumkin demak ну перевод lr mana shunday bo'ladi mana shu koselеk bo'limi orqali amalga oshiriladi va siz xohlagan hisobdan realniy mablag'larni va bonus mablag'larini u hisobdan bu hisobga bu hisobdan u hisobga bemalol o'tkazsangiz bo'ladi menimcha нурен переводi ham o'rganib oldingiz endigi qiladigan ishimiz hisobdan pul yechish bo'ladi qani endi mana ishladik savdo qildik foyda qildik endi qanday qilib yechib olamiz pul yechib olish uchun ham yana o'sha koshelk bo'limiga o'tishimiz kerak va bu yerda snatь sredsтва tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi snяtь средстваni bosamiz bosganimizda mana авкана сие средствауттут deyapti ya'ni hech qanaqa заявкамz yo'q pastida novaya zayavka degan tugmani bosishimiz kerak novaya zayavkani bosamiz va endi mana bu yerdan pul bor hisobni belgilaymiz qaysi hisobdan pul yechmoqchimiz misol mana bu ya'ni bizda bir yuz yigirma sakkiz dollar bor lekin to'qson to'qqiz dollarni yechib olishimiz mumkin ekan belgilaymiz endi summa degan yertiga o'sha summani yozamiz hop bank kartali hozir men ikki xil usulda ko'rsataman ya'ni bank kartasiga yetishni birinchi keyin vebmai elektronniy kashelogiga yetishni ko'rsataman keling mana o'n dollar yozib qo'yaylikchi hop mana bank kartasiga o'n dollar yetsak bo'ladi lekin aytyaptiki miнимальный платеж o'n ikki dollar deyapti nima uchun o'n ikki dollar chunki ikki dollar o'tkazma uchun haq qoladi mana agar biz o'n ikki dollar pul yetsak hisobimizga o'n dollar tushirib beradi va ikki dollar komissiya oladi ya'ni forex klubdan viza kartalariga pul yechishning eng kam summasi 2 dollar nima uchun 2 dollar undan kam summa olmaydi misol uchun biz 100 dollar yechadigan bo'lsak qancha oladi hozir ko'ramiz ho 100 emas bizda 99 bor edi maksimal summa mana 99 dollar yechadigan bo'lsak hozir mana pastda komissiyani hisoblayapti bizdan 2 dollar 48 sent olar ekan va bizga 96,5 dollar tushar ekan. ko'ryapsiz bu yerda 100 dollargacha bo'lgan mablag'lar uchun foiz ikki dollar bo'ladi ya'ni sakson dollargacha pul yetsangiz ikki dollar, dollar oladi sakson dollardan oshiq pul yetsangiz ikki yarim foiz oladi mana sakson dollar bossam mana ikki dollara endi to'qson dollar yechadigan bo'lsam mana ikki yarim foiz ya'ni to'qson dollar ikki yarim foiz mana ikki dollar yigirma besh sent oladi ko'ryapsiz demak siz eng kami pul yetishi uchun forex klubdagi kabinetingizda eng kamida sizni hisobingizda o'n ikki dollar pul bo'lishi kerak ekan shunda siz 12 ikki dollardan sakson dollargacha bo'lgan oraliqda pul yechsangiz sizdan eng kam summa komissiya 2 dollar oladi va siz 80 dollardan oshiq misol 100 200 1000 ming dollar yecsangiz sizdan ikki yarim foiz oladi ya'ni bu degani 100 dollardan ikki yarim dollar 200 dollardan 5 dollar 1000 dollardan 25 dollar shunaqa ya'ni bu ikki yarim foiz broker haqi emas bu bankdagi o'tkazmalar uchun olinadigan pul mana shu tartibda pulni yetish mumkin endi pul yechayotganda yana bir narsaga e'tibor bering siz qaysi kartadan tushirgan bo'lsangiz mana shu yerda kart, kartangiz turadi o'zi mobodo siz u kartaga emas boshqa kartaga yechmoqchi bo'lsangiz mana bu yerda belgilashingiz mumkin mana demak birinchi qaysi hisobdan pul yetishni belgiladik pastida demak qancha summa yechishni belgiladik mana платежный методda qaysini yechamiz veb maniygami bank kartasimi yoki bank переводmi belgilaysiz misol bank kartasi va mana bu uchinchida kartochkamiz o'zi turibdi agar sizda Kart, e, pul tashlamagan bo'lsangiz boshqa kartochka yechmoqchi bo'lsangiz yechmaydi unutmang faqatgina qaysi kartochkadan tashlagan bo'lsangiz shunga yechasiz va yana esingizdan chiqmasa mobodo bu yerda kartochkangiz avtomatik chiqmasa siz kartochkani boya pul to'ldirgandagidak qilib raqamini ism familiya amal qilish muddati hamma narsasini kiritasiz va mana bu yerda sinaт tugmasini bitta bossangiz pul yechish jarayoni boshlanadi va sizni zayavkangizni qabul qiladi keling hozir biz bemalol hisobimizga mana shunday qilib pulimizni qaytarib yechib olsak bo'ladi hozir keling напримера biz e, yechib ko'ramiz yigirma dollar yechib ko'raman mana yigirma dollar belgiladim ikki dollar oladi bizga demak o'n sakkiz dollar tushadi yo keling yigirma ikki yozay shunda meni hisobimga yigirma dollar tushadi например yechaman buni va sinat tugmasini bosaman mana forex ku judayam tez yechadi pulni mana заявка обрабатвается обечно o'ttiz sekund hozir заявка qabul qilindi dedi mana средство отправления dedi keling hozir meta trader to'rt hisobimizga o'tamizda hisobimizdan pul qancha kamayganini keling ko'ramiz историяga o'tamiz mana ko'ryapsizmi ma сразу yigirma ikki dollarni bizni hisobimizdan ayrib qoldi va hozirgi balansni ko'ramiz ya'ni bizni hisobimizda реальный qolgan balans bir yuz yigirma sakkiz dollar bor edi yigirma ikki dollar ayrigan bo'lsa demak bizda 100 dollardan oshiq pul qolgan ya'ni ko'ryapsiz заявка bergan zahotimiz hisobdan pulni oldi endi bank kartamizga qanchada kelib tushadi deysiz mumkin bundan sal avval shu yechgan zahotimiz men sanab turganman an bir yuz dollar qolibdi hisobimizda 10 gacha sanaganimcha ya'ni 10 sekund ichida ham tushgan paytlar bo'lgan lekin ba'zi paytda bank задержка bo'ladi ya'ni broker pulni qabul qilib olib jo'natib yuboradi lekin bankda qabul qilishga vaqt ketadi shuni hisobiga bir soat ikki soatgacha cho'zilishi mumkin lekin uzog'i bir sutkadan keyin pul qo'lingizda bo'ladi men bir ikkita ba'zi bir boshqa brokerlardan pul yechdim o'n kun deganda qo'limga kelib tushdi pul eng tez yechgani uch kun to'rt kunda yechgan bu degani siz mana hisobga pul tashlab ishlayman yaxshi niyat bilan ishlashga niyat qilgundingizda birdaniga sizga pul kerak bo'lib qoldi срочно pul yechish kerak yechaman desangiz yecholmaysiz yechay desangiz uch kun to'rt kun yo o'n bir haftalab ushlab turadi pulingizni siz misol kasal bo'lib qolsangiz sрocно pul kerak bo'lsa rahmatli bo'lib ketasizda u pulni yechguncha shuning uchun faqat sinalgan ishonchli brokerlarda ishlashni tavsiya qilaman ho'p demak hisobimizdan pulni oldimi demak biz endi mana meta trader terminalda o'sha qolgan pul bilan savdoni davom ettirishimiz mumkin lekin yana unutmang agar sizdan заявкаni qabul qilgan bo'lsayu lekin hali hisobingizdan pulni ayirib olmagan bo'lsa siz savdo qilmay turishingiz kerak chunki pul yechmaslik uchun sabablar bor ya'ni ochiq sdelkangiz bo'lsa ham pul yecholmaysiz bir dona bo'lsa ham ya'ni savdo jarayoni hali tugamagan bo'lsa yechaolmaysiz siz shoshilmangda savdoni polniy to'xtating pul yechishga заявка bering ana undan keyin sizni hisobingizdan o'sha pul yechilsin keyin bemalol qolgan pul bilan savdoni davom ettirishingiz mumkin mana bir yuz olti dollar turibdi biz mana shu bir yuz olti dollar bilan hozir xohlasak savdoni davom ettirishimiz mumkin xohlasak qolgan e, pulni yechib olishimiz mumkin faqat hali o'zlashtirilmagan bonus mablag'idan tashqari qolgan hamma pulni biz yechib olishimiz mumkin bo'ladi demak Visa kartadan qanday qilib pul yetish tushunarli endi esa sizlarga veb ham qanday qilib pul yechishni ko'rsatib o'taman endi esa web maney elektron kashelegiga pulni yechib ko'ramiz yana o'sha şey koshelok bo'limiga o'tib redства tugmasini bosamiz новая заявка va bu yerdan qaysi hisobdan pul yechishni tanlaymiz summani yozamiz misol o'n dollar yozib ko'raychi va mana bu yerdan veb manyni tanlaymiz ho'p Ta -ta, aytib o'tganimdek veb maniyga ham o'sha holat ekan ya'ni o'n ikki dollar yecharkanmiz veb manyda ham xuddi shunday yuz dollargacha ikki dollar oladi yuz dollardan keyin 0,8 foiz o'sha veb maneyni summasini oladi xolos hop <coughs> yana bir narsaga e'tibor berishimiz kerak misol uchun veb maniy yechmoqchi bo'lganimizda bizni ism familiyaga ochilgan email login parolga veb uh, ham bir xil bo'lishi kerak ya'ni forex klubdagi kabinet kimni nomiga ochilgan bo'lsa webmani ham o'shaniki bo'lishi kerak va bir marta bo'lsa ham pul tushirilgan bo'lishi kerak shunday yechadi hozir bu yerda aytyaptiki siz pul yechmoqchi bo'lgan nima deyapti siz pul yechmoqchi bo'lgan webmani bilan forex klubdagi ism familiya bir biriga mos emas deb yozyapti yana ba'zi paytda veb maniyda agar ism familiyani ko'rinmaydigan qilib qo'yilgan bo'lsa o'zi doim shunaqa bo'ladi o'shani ochib qo'yish kerak biz kimni veb maniyga tashlashni bilolmayapmiz ism familiya ko'rinmayapti ochib qo'ying degan ma'nodagi yozuv bo'ladi ana o'shanda hamma narsa bir biriga mos to'g'ri kelgandagina siz mana bu yerda sinyat tugmasini bosib yechishingiz mumkin bo'ladi lekin ungacha olmaysiz shunga e'tiborli bo'ling demak veb maniyni o'sha o'zimizni nomimizdagi pullarni kerakli summasini yozganimizdan keyin yesak bo'ladi shunga e'tiborli bering bo'ling agar veb maniyda o'sha siz ism familiyangiz to'silib qolgan bo'lsa albatta uni ochish kerak ho'p endi mana web maniyni o'zimizni koshelokni yozdik endi yozib ko'ramiz mana hisobimizdagi bor pul mana o'n ikki dollar yetmish to'qqiz sent ikki dollar olar ekan bizga o'n dollar yetmish to'qqiz sent mana shu en yechib berar ekan demak sinat tugmasini bosamiz va mana shunday qilib web maniyga ham pul yechish jarayoni bo'ladi boya esingizda bo'lsa biz nimaga yechgan edik visa kartaga bir soatga qolmasdan tushdi vebmaniyga ham xuddi shunaqa lekin bu yerda aytayaptiki, 2 kundan 5 kungacha bo'lishi mumkin deb ogohlantirib yozyapti lekin unda emas web manyga ham 1 soat 2 soatga qolmay tushadi undan ham tez 5 minutda ham tushib qolishi mumkin lekin uzog'i e, agar eng cho'zilib ketgan holatda 1 sutkadan keyin pul qo'lingizda bo'ladi bu e, brokerning yaxshi tomoni agar broker pulni yechmasdan задержка qilab shuna qyga qilib sizni nima qiladigan bo'lsa unda ancha qiynalib qolardingiz mana hisobdagi pul demak bizni hisobimizdan oldimi demak u yoqqa yeishga berdi degani elektronniy kosheloklarga boshqa brokerlar ham bir ikki kunda yecthishadi demak qisqacha videomiz mana shundan iborat edi mana hurmatli do'stlar siz mana qanday qilib birjaga kirish qanday qilib ishlash mumkin degan savollaringizga menimcha mana shu bir soat mobaynida javob oldingiz deb o'ylayman mana uyda turib telefon orqali ham qanday qilib forex birjasiga kirish treyder bo'lishni mana mana shu videoda telefon orqali hammasini amaliy nazariy ko'rsatib o'tdik o'sha registratsiyadan boshlab pul tushirib chiqarib sozlamalar qilgungacha bo'lgan jarayon qolgan qo'shimcha darslar sizni qiziqtirsa siz профессиональный tarzda treyder bo'lmoqchi bo'lsangiz shu sohada ishlab katta katta pul topmoqchi bo'lsangiz albatta bizning pullik kurslarimiz bor qimmat emas atigi bir yuz besh dollar bemalol menga murojaat qilib mana shu kurslarni xarid qilib bilimingizni puxta qilib o'rganishingiz mumkin undan tashqari telegram kanalimiz foreksirlar nomli telegram kanalimiz va forex biznes nuqta uz saytimizni kuzatib boring yaqinda juda yaxshi yangiliklar doimo chiqib turadi va sizni albatta zeriktirib qo'ymaydi endi albatta yana esingizdan chiqarmang forex klub brokerdan registratsiyadan o'tayotganda albatta bizni mana bu ssilкamizdan foydalanish esdan chiqmasin undan tashqari ushbu silkani siz mana shu ko'rib turgan videongiz ostidan yoki saytimizdan yoki telegram kanalimizdan ham topishingiz mumkin e, agar siz treyder bo'lsangiz ishlashni bilsangiz ishlashga qiynalayotganlar uchun signal programmamiz bor bu haqida youtubega kirib signal programma degan playlistga kirsangiz u haqida ma'lumotlar qanday ishlashi bir yillik ikki yillik отчетлar bor bemalol hisobotlarni ko'rib tanishingiz mumkin sizlar bilan nozimjon yo'ldashev ushbu video sizlarga manzur bo'ldi degan umiddaman barchaga omadli va samarali savdo tilaymiz doimo kanalimizni va saytimizni kuzatib boring yangiliklar hali oldinda